Tuman hokimligi nomidan bir duxobga Gumbuloq Botorqum polvondan 1 million. Mayli, o'zim aytaman. Nargisini bosib. Olasan. Kim nomidan dedin? Tuman hokimligi nomidan bir duxotka bilan Yakka qilib aytmasang yo'q. Izingdan yurmayman. Qanday qilib ayt? Hayda polvon hayda. Duxobga 1 million tortishuvda. Piyoda to'da bo'lamiz, piyodalar. Qo'yasan. Asqar mahkam bo'l, Asqar. Aka tushsa sor. Qo'yaver. Haydayverasan Asqar Chobag'on. Bo'ldi halol. Ayirsa bo'ladi ki. Asqar kel. 200 dollar bor. Qo'yasan. Asqarday qilib ayir endi. Mana Asqar yana yangiladi. Hayda. Rekord qo'y. Asqar Chobag'onki tuman hokimligi tomonidan bir duxobga Gumbuloq Bozorqum O'tkir aka nomidan 1 million so'm pulda Dehqonobod Tarqobchig'oydan Asqar Chobag'on, G'uzor Eshonquduqdan O'ktam akani To'richa laqabli tulpor bilan halollar. Asqarjon, tabrik. Ey, Farhod, qara seni bir atiga. Qarab turibmiz. Men chonsiz topdim.